Aristoteldan hikmatli so'zlar Nurli Media kanalida. Aql faqat bilimdan iborat emas, balki bilimni amalda qo'llay olishdan ham. Ba'zilar xuddi abadiy yashaydigandek pul yig'adi, boshqalar xuddi hozir o'ladiganday sarflaydi. Ta'lim ildizlari achchiq bo'ladi, meyvalari esa mazali. Odat ikkinchi tabiat. Ixtiroslarni ulardan o'zini tiygan emas, balki ulardan kema yoki otni boshqargandek to'g'ri foydalanadigan, ya'ni ularni foydali va kerakli joyga qaratadiganlar boshqaradi. Yaxshilikning barcha yerda mavjud bo'lishi ikkita shartga bog'liq bo'ladi. Yakuniy maqsadlarni to'g'ri qo'yishga hamda yakuniy maqsadga olib boruvchi mos vositalarni qidirib topishga. Biz bo'sh vaqtimiz ko'proq bo'lishi uchun ishlaymiz va tinch yashash uchun kurashamiz. Inson 2 yil gapirishni, qolgan umri davomida esa jim turishni o'rganadi. Bir oz bo'lsa-da aqldan ozmagan buyuk inson hali bo'lmagan. Oydinlik nutqning asosiy fazilati. Sahiy inson bu mos keladigan insonga mos keladigan narsani mos keladigan paytda beradigan inson. Hammaga do'st bo'lgan hech kimga do'st bo'lmaydi. Afsuslanishga qodir bo'lmagan insonga davo topilmaydi. Bilimda oldiga qarab harakatlanayotgan, axloqda esa orqada qolayotgan inson ko'proq orqaga qarab yurayotgan bo'ladi. Faqat musiqa to'g'ri fe'l-atvorni shakllantirishga qodir. Musiqa yordamida o'zingizda to'g'ri hissiyotlarni rivojlantirishga o'rgatishingiz mumkin. Sevish bu boshqa insonga sen yaxshi deb hisoblayotganlarni tilash degani. Shunda ham o'zing uchun emas, sen sevgan insonga tilash va bu imkon qadar bu yaxshilikni yetkazishga harakat qilish degani. Hayot harakatlanishni talab qiladi. Muvaffaqiyatga erishishni istagan inson o'ziga to'g'ri savollarni berishi kerak. Nimani mo'ljallasang, shunga ega bo'lasan. Oliy himmat inson shunisi bilan farq qiladiki, u o'zi uchun foyda ko'zlamaydi, hamda boshqalarga yaxshilik qilishga tayyor bo'ladi. Yaramasning vijdonini uyg'otish uchun unga tarsaki berish kerak. Menga shunday gapirginki, men seni ko'ray. Bolalarini tug'adiganlarga qaraganda ularni o'stirib, yaxshi tarbiya beradiganlarni ko'proq qadrlash kerak. Do'stlik hayot uchun eng kerakli bo'lgani, chunki hech kim o'ziga do'stlarsiz hayotni tilamagan bo'lardi. Hokimiyatni pul evaziga sotib oladiganlar, undan foyda olishga ham odatlanib qolishadi. Muhabbat bu har kuni isbotlanishi kerak bo'lgan teorema. Uzoq davom etayotgan harakatsizlik kabi boshqa hech nima insonni bunchalik barbod qilmaydi. Har kimning jahli chiqishi mumkin. Bu oson, lekin kerakli insonga nisbatan kerakli miqdorda, kerakli paytda va kerakli sabab bo'yicha jahl qilish buni hamma ham uddalay olmaydi. Nima uchun o'g'il otasidan ko'ra o'g'lini kuchliroq yaxshi ko'radi? Chunki u o'g'lini yaratgan.
hamma o'z yaratganiga nisbatan iltifotli bo'ladi. Tanqidga uchramaslikning faqat bitta yo'li bor. Hech nima qilmaslik, hech nima gapirmaslik va hech kim bo'lmaslik. Inson o'zi qodir bo'lgan eng yuqori natijaga erishishi o'ziga qilgan eng katta sovg'adir. Donishmand lazzat olishga intilmaydi. U azoblardan xoli bo'lishga intiladi. Kim uchun hattoki nomus arzimas narsa bo'lsa, unga qolgan narsalarning umuman ahamiyati yo'q. Do'stlarimiz bizga qanday munosabatda bo'lishlarini istasak, biz ham ularga nisbatan shunday munosabatda bo'lishimiz kerak. Boshlash ishni yarmini bajarish bilan teng.